qanaq qilib mana shu nuqtaga kelib qolgansiz? Jarayonga kelish uchun 3 yil vaqt ketgan. Qirg'izistonning Osh oblastidagi Pamir Alay tog'larida ishlaganman. Qaysi paytda ko'payadi, qanaq qilib ko'payadi? Agar Amerikaga borib qorqoplonni ko'rsanglar, u qorqoplon Qirg'izistondan kelgan. Bizning asosiy muammolarimizdan biri insonlarda empatiya kamayib ketayotgani. Xalqaro tashkilotlardan Globalni tabiat fondi O'rta Osiyoga fevralda 26 million dollar ajratdi. Shaxsan o'zingiz brakonyerlar bilan gaplashganmisiz? Ko'pchilik tanishlarim, o'rtoqlarim qor qoplonlarini, ya'ni ruschada snezhny bars, turkchada qirg'iz tilida ilbirs, o'zbekchasi ilvirs, qor ilvirsi deydi. Ha. Shularni anchadan beri yo'q qilib ketgan deb o'ylashadi. Men yo'q qilib ketgan deb o'ylamasdim, lekin soni juda ham kamayib ketganini bilardim hali. Yoshligimda mana mash hayvonlar juda ham yoqardi menga, anu momiqqini dumiyamdi. Pushisti zo'r bo'lgani uchun National Geographic ko'rayotganimda agarda qor qoploni haqida qanaqadir vips ko'p qolsa mazza qilib ko'rardim o'shani. O'zi shunchaki vizual taraflama mazza qilardim shu hayvonlarni ko'rganimda. Va qayerda bor ekan, hayotda ko'rarmikanman deb har doim o'ylardim-da. Va ular yo'qib ketmagan. Ularning soni hozir qancha taxminan? Hozir dunyo bo'yicha bilmoqchi bo'lsangiz, 11 ta mamlakatda topsa bo'ladi. 11 ta mamlakatda ichiga eng ko'pi Xitoyda, ikkinchisi Mongoliyada, undan keyin qolgan davlatlarda bu Rossiya, Nepal, Butan, Hindiston, Pokiston, Afg'oniston, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, ya'ni Rossiya. Rossiyani aytdim? Da. Mana endi aytibsiz. Bizda mana eng ko'p qatta tarqalgan ular. O'zbekiston ichidami? Yo'q, dunyo bo'yicha. Dunyo bo'yicha Xitoyda. Xitoyda. A bizda kamroq bo'lsa kerak. Bizda Xitoydan ancha kamroq. O'zbekistonda qiziqarli ma'lumot, O'zbekistonda eng kam miqdorda qor qoplonlari yashaydi. Bizda eng kam qor qoplonlari soni mamlakatimizda. Bu bizani menimcha fishkamiz desak bo'ladi. Lekin borligi bizda bu katta boylik o'zi. Dunyo bo'yicha demak nechta ular? Yana bir marta qaytarib olsangiz. Dunyo bo'yicha ularni sonini aniqlash qiyin, lekin ekspertlar aytadiki, dunyo bo'yicha 5000 dan 7000 gacha qor qoplon bor. O'rta Osiyoni olsak, Qirg'izistonda eng ko'p qor qoplonlari bor, примерно 300 ta. Undan keyin Tojikistonda 250 ta. Keyin Qozog'istonda примерно 140 ta, shunaqa 160 ta bo'lsa kerak. Bizda 60 dan 70 gacha. Aha. Bu o'zi ularning soni qanaqa qilib aniqlanadi? Ularni jungidagi chizmalari bo'ladi-yu. Aha. Birinchidan ularni aniqlash juda qiyin. Chunki ularni har bittasini o'zini jungidagi chizig'i xuddi bizani barmog'imizdagi nima deydi, pechatimizga o'xshaydi. Barmoq izi. Barmoq iziga o'xshaydi. Har bittasini bir-biridan shunaqa ajratsa bo'ladi. Ko'pincha shu sohada ishlaydiganlar fotoqopqon yordamida ularni birinchi ko'radi, aniqlaydi, keyin bir-biriga solishtiradi rasmlarini. Shuma, shumasmi, o'sha jungidagi chizuvlaridan bilsa bo'ladi. Demak, siz O'zbekistonda demak fotoqopqonga 60 dan 70 gacha qor qoplonlari tushgan. Yo, bu statistika oldindan kelgan statistika. Bu ekspertlarni qor qoplonlarni odamlar o'sha qishloq sharoitida yashaydigan odamlar ko'pincha ular ko'radi, to'g'rimi? Chunki ularni yonida yashaydi. Masalan, biza mani o'pitim bo'yicha sanagan yo'limiz bu odamlardan so'rovnoma orqali qayerda ko'rgan, qachon ko'rgan, shuni bilib, kim примерно bilsa bo'ladi. Qanchasi qayerda yurgan. Lekin fotoqopqonga ham tushgan O'zbekistonda. O'zbekistonda fotoqopqonga tushgan, hozir bizani Ministerstvo ekologiya juda bu bilan yaxshi shug'ullanyapti. Ularni
Instagram'da kursiye boladı, kursiyle boladı. Zor rasımlaga tushyapti. Çıkarıp koyamız, maşta Instagram'ı kırıp kursiyle boladı Uzbekistan'daki korkoplanlarını. Ve uzizam, mana şu fotokopkollarını urnatken adamlardan birisiz. Bu kanaka jarayon, o kanaka otadı. Mana mesela, kaka barış gereği, kayada urnatıladı, kanaka urnatış gereği ona. Bu mana uchun juda ham qiziqarli tajriba bo'lgan. Birinchidan ma'lumlaganmanki, hozir qo'rqoplonlarni himoya qilish bilan ishlayman. Hozir boramiz, nima deydi, fotoqopqonlarni qo'yamiz. Tolaga desam yo'q. Birinchidan men Qirg'izistonning O'sh oblastidagi Pamir Alay tog'larida ishlaganman. Etigi tog'lida ekspertlar ну примерно это деки Бразилияда қор барсы яшиди. Фақат Ош эмас, Ош и Баткен областида қўшса Бразилияда яшиди. Биринчи борганмизда ҳаммадан сўровнома олганмиз, 49 та қишлоқга бориб, 630 та сўровнома олганмиз, 25 кун ичида 8 киши, 2 та машинада. Bu juda ham test, juda ham ko'p ma'lumot. Keyin buni analiz qilganimizdan keyin ichidan karta yasaganmiz. Chunki kartani chiqarganimizdan keyin ertaga odamlar qaysi paytda ko'rgan, oxirgi 2 yil ichida qaysi joyda ko'rganini shu kartaga chizib ko'rsa bo'lardi-da. Keyin bize ikinci fazasida bu informatsiya bilan nima qilishimiz kerak deb orqaga shu qishloq xo'jaligida yashaydigan aholini oldiga borib, mana shu narsani topdi. Nima deysizlar? Endi nima qilishimiz kerak bu informatsiya bilan deganmiz. 4 ta seminar o'tkazganmiz bir haftaning ichida. O'sha seminardan kelib chiqib, ular aytgan bizga vizualni material kerak. Biz tomosha qilamiz. Sizlarning gapingizlar bizga qiziq emas. U bu narsa kinomi bir narsa ko'rsatinglar bizga degan. Keyin ikkinchi narsa aytgan, fotoqopqon o'rnatmaysizlarmi? Qani bizani yonimizda yashasa, shu qopqonlar ko'ringlar deyishgan. Keyin biz yana bitta grantga topshirganmiz. Ikkita protected area nima bo'ladi? Himoyalangan zona. Hudud. Himoyalangan hudud bor O'sh oblastida, lekin biz u joyni tanlamaganmiz. Bektosod degan odamlar tuzgan qo'riq lovchi konservatsionni tashkilot bor. Etda eng ko'p miqdordagi yegirlar to'plangan, cho'ngalay degan regionda. Qurmonga qarab yurishadi. O'rmonga emas, tog'larga qarab yurishadi, sanashadi, tekala qancha tam, nima deydi, tog' echkilari, boshqa qushlar qancha qolgan, shularni o'zligi aktivistlar tekshirib yuradi. Biz ularga borganmizda, mana bizda elita fotolovushka bor, kelinglar o'rganamiz birga deganmizda. Borib, etga trening o'tkazdik birinchi ularga, qanaqa ishlatish bo'yicha, keyin fotoqopqonni o'sha yerga qo'ydik. U Tojikiston bilan chegara edi. И почти hamma fotolovushka qo'yilgan joy 2500 suv anaqa okeandan balaro joy edi. Qo'yganimizdan keyin ichidan 5 ta barsa surati chiqdi. Necha kunda? Fotoqopqoni sentyabrda qo'ygan bo'lsak, keyin yarmisini noyabrda oldik, chunki qor vaqtli tushib qoluvdi. Keyin borib qor ketgandan keyin mayda yana yig'ib kelganmiz. Chunki fotoqopqonlar batareykasi juda uzoq vaqtga yetadi. 6 oy, 7 oygacha ham yetishi mumkin. O'shaning uchun chunki har xil narsalar tushgan, har xil juda qiziqarli hayvonlar, ularni qotgan ishlari tushgan, ichida barsam bor edi. U faqat mana agarda jonivor paydo bo'lsa ishlab ketadimi yoki qanaqadir istalgan qimirlashga reaksiya ko'rsatadimi fotoqopqon? Afsuski, любой reaksiyaga qor tushsa ham, qor tushsa ham oladi, masalan, baylamda shishirlasa ham oladi, yoki o'timda chiqib tursa ham, bitta fotoqopqonga butun o'tni, gulni o'sish jarayoni tushgan. Tushunarli. Mana fotoqopqonni o'z qo'lingiz bilan o'rnatgansizmi? Ya'ni fotoqopqonni
o'z qo'lim bilan o'rnatganman. Bu men uchun juda ham qiziqarli vaqt edi, chunki bu jarayonga kelish uchun 3 yil vaqt ketgan. Bizani proyekt doirasi bo'yicha. Hammada ham bunaqa emas, chunki bir xil joylar уже o'rganilgan, masalan, etga borib, boshqa shu ish qiladigan odamlar yoki nasional park bo'lsa etga boradi. Ancha o'rganilgan joy bo'lsa, bemalol qatga qo'yishni biladi, nimaga etga qo'yayotganligini biladi. Tsel kerak-da. Aytmoqchi edim, o'zim qo'yganman, ikkita, uchtasini birgalashib komanda bilan chiqib qo'yganmiz. Ularni qo'yadigan joyini aniqlash juda qiyin. Birinchidan qanaqa aniqlashtiriladi? Prosta chiqib любой joyga qo'yib keta olmaysiz. Birinchidan odamlar o'g'irlab ketadi. Ko'rsa. ikkinchidan hayvonlar, masalan, ayolaga yoqmaydi foto qo'yib qoldi. Tushunadimi ular bu narsani? Nimagadir shu ayolar tega joylik qiladi foto qo'yib qoldiga. O'shaning uchun ayolar uxlaganidan ayolar uxlaganidan keyin qo'yish mumkin. Qishga uxlaganidan keyin uzoqga foto qo'yib, agar ayu yashaydigan joyda bo'lsa, unda foto qo'yib qolni ayu uxlagan paytidan keyin o'rnatish kerak. Bo'lmasam nimagadir ayolar foto qo'yib qolni oldiga boradi, o'ynaydi, tishlaydi, uradi, sindiradi, qochadi, ketadi. Aha. Bugun sizga yangi bir soat oldim men ko'rsatganini ko'rgan esingizda bo'lsa, anu kuchuk turadi, gaf-gaf yozib qo'ygan yoniga. Mol turadi, tam mu deb qo'yganda, oxiri keyin ayiq turibdi, yozib o ge deziz deb qo'ygan. Ayu hamma narsani tushunadi, sezadi. Haligi boshqa hayvonlar o'zini ishini qilib yurgan bo'lsa ham, anu o'zini ovozlarini chiqarib yurgan bo'lsa, ayu o ge deziz o fotolavushka. Shunaqa. Aniqa. Mana fotolavushkani o'rnatayotgan paytda u tepalikda-ku, shu ayuli yuradigan joy, qor qoploni yuradigan joy, qo'rquv bormidi haligi xos chiqib qoladi deb? Yo'q. Ko'pincha yovvoyi hayvonlar aktivni bo'lgan paytda, erta tongda, quyosh botayotgan paytda. Ular peshinda ko'pincha unaqa hayvonlar uxlaydi yoki dam oladi. Aktivni bo'lgan payt shu kechki payt ovga chiqadi yoki erta tongda yoki quyosh botayotgan paytda. Ular kunduz uxlaydi, bizdan farqlanishdi. Ayniqsa mushuklar. Qo'rqoqlar mushuk-ku, xuddi uydagi mushugimizga o'xshaydi. Bizda o'zi qo'rqoqlar hech qayerda zooparklarda ushlanmaydi dunyo bo'yicha. Yo'q. Mumkin emas. Yaxshigina ushlanadi. Ushlanadi. Masalan? Yana interesting fakt. Dunyo bo'yicha agar Amerikaga borib qo'rqoqlarni ko'rsanglar, Yevropaga borib qo'rqoqlarni ko'rsanglar, vjerojatnost katta. Qo'rqolish ehtimoli katta. U qo'rqoqlar Qirg'izistondan kelgan. Brakonyerlik orqali yoki rasmiy? Har xil. Bir xillari podarkaga borgan. Bir xillari har xil yo'nalish bilan borgan, lekin shu fakt bor. Ko'plari shu Qirg'izistondan chiqqan. Xuddi Britaniya muzeyiga o'xshar ekan. Ha. Mana asosiy qo'rqoqlarni miqdori ular yovvoyimi yoki masalan mana zooparkda tug'ilib o'sadiganlari bor-ku, shu o'shnaqalarimi? Asosiy yovvoyi bo'lsa kerak. Asosiy miqdori. Yovvoyi degani sonini bilish qiyin. Uy sharoitida o'stirayotganini ham bilish qiyin. Lekin ma'lumcha yovvoyi haligacha ko'proq 5000 tadan 7000 gacha bo'lsa, Tiger King degan Netflix'da ko'rganmisizlar serial? Yo'q, lekin erta ham qor barsi bor, yo'l barslari bor uyda, shunaqa fanatlar bor. Amerikada uyda shunaqa yovvoyi mushuklarni saqlash holi degan. Shunaqalarni uyda topsa bo'lsa bo'ladi. Men so'ramoqchi bo'lgan narsa, qor qoplonlari o'zi masalan O'rta Osiyoda aynan ular ekosistemada qanaqa umuman rol o'ynaydi bizdagi masalan ular tog', demak, tog'li hududlarda yashaydi va shuning bo'yicha har bitta tam ekosistemadagi hayvonning o'zining qanaqadir kimlandir, nima deydi, munosabatlari, aloqasi bo'ladi va
uning harakatlari bular doimiy ravishda ekosistemani aylantirib turadigan shunda qo'rquv rollari qanaqa masalan rol o'ynaydi? Juda yaxshi savol. Chunki ko'plar o'ylaydi, qo'rqoqlarni nimaga himoya qilishimiz kerak deb so'rovnomada ham bu savolimiz bor edi. Menimcha bunga ko'p odamlar hayajonlanadi javob berishga, chunki rostdan ham bilmayman deydi. Ko'pincha 90% javoblarimiz bilmadim, qizil kitobga kiritilgan, shunaqa deb javob bergan. Aslida bu eng chiroyli hayvon, men o'ylashim bo'yicha bo'lishidan tashqari, bu juda ham yaxshi ekosistema, ecosystem service. Ekosistema xizmatlari. Ekosistema xizmatlarini bajaradi. I ko'p biladigan odamlar, sovet paytidan shu o'rgangan odamlar sanitar priroda deydi. Bu degani, masalan, bitta qo'plonni yurishi 200 kvadrat kilometr joyda qo'riqlaydi. Shuning ichidagi bari fauna, flora bitta barsa himoya qilsa, o'sha ichidagi bo'layotgan hamma flora, faunalar ham himoya qilinadi. I uni yeydigan teka, marmot, sug'ur, keklik, qushlar, ular, qushlar, boshqa tog' echkilari, tog' qo'ylari, hammasini yemlari, hammasi himoya qilinadi. Bioxilma-xillikni ko'paytiradi. Menimcha tushuntirib ketish kerak, bioxilma-xillik o'zi nima va bizga aynan 21 asrda nima uchun muhimligini ham, ya'ni masalan, bu so'zni bir marta eshitayotgan odamlar bo'lishi mumkin, ba'zi eshitayotganlar, shunga menimcha bunga to'xtalib o'tsangiz ancha yaxshi bo'lardi. Bioxilma-xillik. Ingliz tilida yoki masalan, o'zim IELTS-ga tayyorlanganimda juda ko'p bu so'zni eshitardim, ya'ni writing-da ham bor edi, speaking-da ham bor edi, ya'ni o'sha haqida part, ya'ni siz tayyorlanishingiz kerak bo'lgan u haqida qanaqadir maqolalar o'qilardi va tayyorlanardi. Lekin o'zbekchada, masalan, o'zbek tilidagi umuman ma'lumotlarda bu tushuncha unchalik ham ko'p tarqalmagan, deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Shunga hozir sizdan so'rasak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Bioxilma-xillik bu genetika bo'yicha o'simliklarni, deylik, xilini ko'pligi. Masalan, dunyoda 80 mingta deylik o'simlik bo'lsa, qancha ko'p o'simlik bo'lsa, o'simliklar bir-birini himoya qiladi, yordam beradi bir-biriga. Kasalliklar yuqtirmasligi, bir xilla bir-biri bilan birga yaxshi o'sadi. Bir xilla ildizi, masalan, bir-biriga yordam beradi yoki bir-biriga informatsiya yo'nalish jo'natishga yordam beradi. Men bu yerda bu hayvon kelyapti, tam jirafa yeb qo'yibdi bargimmi deb ildizidan xabar beradi boshqa daraxtga. Bioxilma-xillik degani shu atrofdagi florani ham, faunani ham xilma-xilligini ko'paytirsa, bu atrof muhitni kuchini kasalliklardan yoki boshqa ziyonlar keltirishdan kuchaytiradi. Mana hozir iqlim o'zgaryapti-ku. Hammayoqda o'zgaryapti va tog'larda ham o'zgarish bo'lishi kerak iqlimda. Bu qanaqa ta'sir qilyapti qo'rqoqlonlarga hozir? Juda zo'r savol. Tog'li rayonlarda iqlim o'zgarishi pastki rayonlardan tezroq bo'lyapti. Tog'li rayonlar cho'qqilari oddiy pastli rayonlardan ko'ra issiq, sovuq, isish tezroq rol beradi. Bu degani qor erishi ham tezlanadi. Demak, harorat isigani tezroq ta'sir ko'rsatadi o'tdi. Tezroq ta'sir ko'rsatadi. Qo'rqoqlonlar shu qor chizig'ida yashayotgan bo'lgani uchun ularni tabiatga qo'riq ma'lumki qo'rqoqlonlar tabiatni qo'riqchisi. Tog'larni qo'riqchisi. I bizani hayot chizig'imiz bo'lgan suv muzliklardan keladi, ayniqsa O'rta Osiyoda. Qo'rqoqlonlar men uchun muzliklarni qo'riqchisi, ya'ni bizani hayot chizig'imizni, suvimizni qo'riqchisi. Ularni himoya qilish bu degani suvlarimizni, kelajakdagi keyingi avlodlarga qoladigan suvlarimizni himoya qilish ham ichiga kiradi.
Men o'ylaymanki, bioxilma-xillikni ko'paytirish bu iqlimni o'zgartirish, iqlimni o'zgarayotganligini sekinlashtirishga eng yaxshi yordam beradigan narsa deb o'ylayman. Chunki iqlim o'zgarishi hozir ko'plar gapiradi. Muloqot ko'p iqlim to'g'risida hozir ketyapti, sekin-sekin rivojlanyapti bu narsa ham. Suv kam ishlatinglar, chiqindilar kam tashlanglar, konteynerni kamroq ishlatinglar, mashinada yurmanglar, kamroq narsa iste'mol qilinglar, go'sht iste'mol qilmanglar, ko'proq pishqom yuringlar ko'chada. Shu narsadan foydalanmanglar deydi. Lekin agar global tomondan qarasak, carbon sequestration degan narsa bor. Bu uglekisli gazni obrabotka qiladigan daraxtlar, o'simliklar, to'g'rimi? Buni hamma biladi. Lekin bioxilma-xillik bu narsani tezlashtirishga yordam beradi. Chunki bioxilma-xil bo'lgan yerda yer o'zi, nima deydi, turponi o'zini shu carbon sequestration kuchi, uglekisli gazni obrabotka qiladigan kuchi ko'proq bo'ladi. И atrofimizdagi bioxilma-xillikni ko'paytirsa, dunyo bo'yicha shu bioxilma-xil bo'lgan yerni ko'paytirsa, ham havoyimizga, ham suvimizga tozaligi bo'yicha u o'zi qilib beradi. Chunki tabiatda o'zi tozalaydi suvni, tabiatda o'zi tozalaydi havoyimizni. Biz u narsani tekinga olamiz. Buni esimizdan chiqarib qo'yamiz. Siz video qilgandingiz masalan, tabiat qanday ishlaydi? Texnoplovda tabiat qanaqa ishlash haqida video qilganmiz, ya'ni tabiatni siklini tushuntirib berganmiz, havolada mana zo'r, men ham ko'raman. Biriktirib qo'yishingizdan chiqmasin deb aka, ko'ringlar. Siklik qanaqa almashinuvlar bo'lishini tushuntirgandilar video qilib, qiziq mavzu chiqqan. Men ham hozir borib ko'raman. Shuni aytmoqchi edim, qor barslarini himoya qilish, bu bioxilma-xillikni himoya qilish i shu narsaga e'tibori ko'paytirish O'rta Osiyoda. Sho, klassni. Siz o'rta ta'riflatgancha suv himoyachilari degan ma'noda, chunki bizda rostdan muzliklardan suv keladi asosan. А мана бошда мана фотоловушка дедик, экспедиция дедик. Масалан, фотоловушканы масалан адамлар ўғирлаб кетади дейс, яъни бу қиммат нарса. Ўзи мана шуни ҳаммаси, мана шу жараёнлар, техника ҳаммаси ким тарафдан моилалаштирилади? Яъни ҳукуматми ёки бу хусусий қанақадир компанияларми? Ва ўзи мана сиз ишлаётган ҳозирги ташкилотни, мана шу консервация ташкилотини номи нима? Hozir men ko'proq o'zim freelance ish qilaman, tashkilotga qaramasdan. Ishlayotgan proyektim Pantera bilan ishlayotdim. Bu Amerikaning tashkiloti, bazasi Nyu-Yorkda. I ular Qirg'izistondagi NPO orqali shu narsani bajarayotdi, i biz orqali o'rtada implementatsiyasiga. Qirg'izistonda xalqaro tashkilotlar ko'p, ayniqsa shu qor barsi bilan, qor qoploni bilan ularni qo'riqlash bo'yicha ishlayotgan. O'zbekistonda kam solishtirsak, O'zbekistonda hukumat ko'p ish bajaradi, hozir bajaryapti, ayniqsa shu fotoqopqonlarni o'rnatishga juda ham ko'p ish ketyapti. O'shandan juda xursandman, ko'rib, eshitib. Juda ham ko'p miqdorda pul ajratilyapti shu narsalarga. Xalqaro tashkilotlardan Global Tabiat Fundi, GEF, Global Environmental Facility yaqinda O'rta Osiyoga fevralda 26 million dollar ajratdi. Aynan shu ekosistemani restoratsiyasiga. Qo'shimcha qilishim mumkin, aynan fotoqopqonlar masalasida deyarli har hafta yoki ikki haftada bir har xil ommaviy nashrlarimiz, masalan там Daryo, UZ, Kunuz yoki boshqa nashrlarimizda men bir yaqindan bir 2 yil yoki 1 yildan beri bor narsa, aynan fotoqoplonga qo'rqoplonlar yoki umuman boshqa qiziqarli hayvonlar tushib qolsa, ular buni qanday xabar qilib berishadi, ya'ni aloqada xabar qilib berishadi. Ya'ni qolgan masalan yangiliklar bilan teng-teng ravishda bo'lish uchun bu narsa, ya'ni odamlar o'rganish uchun, ya'ni O'zbekistonda
yovvoyi tabiat bor, biz uni asrashimiz kerak va hozir u tipa oldin bunaqa tasavvur bizda yo'q edi, ya'ni odamlar yo'qday tutardi o'zini. Siz aytganday, masalan, nimaga qo'rqoqlarni asrab qolishimiz kerak, siz bilmadim javob bergan deyapsiz-ku. Balki bu narsa ham shu narsa yordam berayotgan, ya'ni katta-katta ovavi omma axborot vositalari bu narsani как muhim xabar deb berayotgani va bu juda zo'r menimcha. Ya'ni ular doimiy ravishda buni qilishadi. Agar o'sha ekologiya umuman qo'riqxonalar o'zlarining kanallarida shu narsani qo'yib borishadi. Siz aytgan tam Instagram qo'ysiz, ular Telegram kanallarida men ko'rib qolaman va bu menimcha juda yaxshi, ya'ni ular buni xabar berib, ya'ni jamiyatga bu narsani yetkazayotganimizda borligini va odamlarning tam reaksiyasi ham juda yaxshi bo'ladi. Kulib qo'yishadi, zo'r deyishadi, vau deyib ketishadi. Ya'ni shu qo'rqoqlarning videolarini ko'rishganda. O'zi mana shu narsani odamlarni qo'shadigan bo'lsa-da, ya'ni asosiy ommani qo'shadigan bo'lsa, shu muammoga mana siz masalan katta yo'lni bosib o'tib, Hayotingiz mobaynida qor qoplonlarining konservatsiyasiga qo'l urgansiz. Odamlar shu bioxilma-xillikka qandaydir hissa qo'shish uchun, hayvonlarni konservatsiyasiga qandaydir hissa qo'shish uchun nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Ya'ni qanday step by step qanaqadir harakatlarni qilish kerak deb o'ylaysiz? Har kungi harakatlarimi odamlarni? Har kungi harakatlari, keyin masalan qanaqadir miqyos kattaroq harakatlar. Sistematik ravishda mana bitta oddiy inson nima qila oladi va biz tizimli ravishda nima qilishimiz mumkin? Tizimli ravishda bu har bitta infrastrukturna proyekt ketayotgan bo'lsa, masalan, men hozirgi bo'yotgan qiziqishim bu qanaqa liniyaviy infrastruktura qanaqa qilib bioxilma-xillikka ta'sir qilishini o'rganyapman. Masalan, oddiy yo'llarni qurilishi. To'dagi oldingi bizda etga yetolmagan yo'llarimizga hozir biz yo'llar quryapmiz. Oldingi telmagan deylik, yerlar hozir yo'l qurildi, etdan kamazlar o'tyapti, narsa tashiyapti. Balkim o'sha yerda migratsionniy hayvonlar o'tgandir. Balkim etdan tekelani qishki va yozgi boradigan joylari, o'tlari, yemlari bordir. Agar sistemli darajada etayotgan bo'lsak, shu proyektlar doirasida proyektlar qurilishidan oldin environmental impact assessment degan narsa bor. Buni har bitta proyektga kiritish kerak. I mamlakat buni talab qilish kerak. Agar bu pul xalqaro ishtirokchilardan kelayotgan bo'lsa. Biz o'zimiz shunga talab qilishimiz kerak. Hozir bor. Ko'p tashkilotlarda bu narsa bor ichida. Lekin bu narsani ko'plar qanaqadir tez ravishda xalqiga keladi yoki unda aylanib o'tkisi keladi bu narsadan. Lekin buni muhim narsa qilib ko'rishimiz kerak. Bu mana hukumat tomonidan hal qilinadigan narsalar, ya'ni qattadir yo'l qurish, qurmaslik yoki masalan ajratilayotgan pullarni kontrol qilish, mana oddiy xalq tomonidan kundan kunga qanaqa harakatlar anaqa amalga oshirilishi mumkinki, ular shu bioxilma-xillikka yoki masalan hayvonlarni konservatsiyaga yordam berishi mumkin. Masalan, siz bu yo'lda yurish uchun, ya'ni bu narsaga qo'l urish uchun ancha masofani bosib o'tdingiz, ancha yo'ldan o'tdingiz, ya'ni bu qarorga kelish uchun ancha narsani hayotingiz mobaynida kechirib oldingizda. Mana xalq nima qila oladi? Ya'ni kichkina yordam bo'lsa ham nima qilish oladi? Bu narsa menimcha sezish kerak odam. To'g'ri naučniy tomonda bu narsani o'rganish mumkin, qiziqishi yondirish mumkin. Har bitta raqamlarni o'rganish mumkin, statistikani o'qib chiqishi mumkin, kitoblarni o'qishi mumkin. Lekin yuragida bu narsani sezish kerak. Bu narsaga e'tiborini ko'paytirish kerak i they need to care. Qiziqish va g'amxo'rlik bildirish kerak. Shu narsaga g'amxo'rlik bildirish kerak. Agar bu narsaga g'amxo'rligi bo'lmasa, yuragidagi shu narsa menga muhim emas desa, unda hech qachon bu narsa qiziqish ham hech narsa paydo bo'lmaydi. Bu mani shaxsiy fikrim. I bu narsaga kelish yo'llari juda ko'p. Menga yoqadigan narsa bu san'at orqali. Masalan,
Planet Earth degan BBC'nin dokumentalni kinolari bor. Просто ko'rganingizda yuragingiz yayraydi. Rang-barangligi, tabiatda qiziqarligi, bir-biriga bo'lgan muloqoti, qushlarni, hayvonlarni, bizdan tashqari bo'lgan dunyoni. Odam har kungi shahardagi, ayniqsa biz shaharda yashaymiz, shahardagi shu shum atrofimizdagi har kungi hayotdan chiqib ketib, ozgina shu bizning atrofimizda shunaqa zo'r hayot bor. Mm-hmm. Yashayapti. Mm-hmm. Yashash kerak. Va o'shalarning orasida balki tog'ga chiqib ketib, alohida haliga mehr beradigan odamlar paydo bo'lib qolar. Gapingiz bo'ldim. Anaqa shu fikrni davom etib ketmoqchiman. Mana xalq nima qila oladi dedim-ku. O'zim shu payt o'zimga fikr kelib qoldi. Fondlar bor-ku. Masalan, shu qor qoplonlarni qo'llab-quvvatlash uchun, ularni saqlab qolish uchun yordam beradigan fondlar. Mana masalan, bizani ko'rayotgan odamlar agarda kimdir xohlab qolsa, qanaqadir fondga pul yuborish imkoniyati bormi ularda? Bor, imkoniyatlari bor. O'zim masalan reklama qilmoqchi edim. Qiling, конечно. Shu jarayon bo'yicha boya aytib o'tganimdek, seminar o'tkazganimizda bizga vizualni material kerak deb aytishgan edi odamlar. Biza u fikri olib, dokumentalni kino qilishni boshladik. U dokumentalni kinoni uje 70% tugadi. Nomi Oljo, Olja degani qirg'iz tilida. Juda qiziqarli kino bu, tog'dagi yashayotgan shu aktivist ota Yeger i oldingi brakonyer. Oldin brakonyer bo'lgan, hozir himoyachiga aylangan bir kishi to'g'risida. I uni ish qo'yatgan ishlari bo'yicha dokumentalni kino olamiz. Agar xohish bo'lsa, shu kinoyimizga hozir biz GoFundMe ochganmiz. Odamlarni kuchi bilan pul yig'ib, oxirgi qadamlarini tugatib, kinoni orqaga borib ko'rsatmoqchimiz. Birinchi odamlarni o'ziga, shu bizdan so'ragan odamlarga, keyin kino festivaliga topshirmoqchimiz. Da, havolani berib qo'ysangiz, bizga videoni tagida qoldirib ketamiz GoFundMe havolasini. O'sha yerga kirib, mana shu hujjatli film paydo bo'lishiga hissa qo'shmoqchi bo'lsangiz, kirib, moliyaviy taraflama qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Aytib ketmoqchiman. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, o'zingiz ham shu mavzuga qo'llaysiz, aynan tabiat, yovvoyi tabiat va ekosistema haqida filmlar mavzusi va men yoshligimda aniq eslayman, Yumron qoziqlar oilasi degan film bo'lardi, kanallarimizda qo'yiladigan. O'zbekcha dublyaj amalga oshirilgan, adashmasam yo Nat Geo Wild'da qo'yilgan yoki National Geographic'da. Bilmadim, mualliflik huquqini sotib olishganmi yoki yo'qmi, bunisi menga qorong'u, lekin baribir kichkina bola paytimda tomosha qilganman va qo'yilgan muddat bu meni sevimli shoularimdan bittasi edi. Men rostdan Yumron qoziqlar oilasini muxlis edim. Ularni qanaqadir favoritlarim bor edi. Ularni kundalik sarguzashtlari qiziqtirardi. Masalan, ilon hujum qilishi mumkin edi, ya'ni ularni to'liq boshdan oyoq, masalan, yoz oylaridagi hayot kurslari, masalan, ertalab tong otishi, ular ona Yumron qoziq birinchi turgan bo'ladi, keyin borlarni tutib yo'qotadi, uni ko'zini g'ish qo'yishlari bor, ya'ni umuman shu narsa juda ko'p odamlarda masalan empatiyani uyg'ota olgan. O'zi hozirgi kunda 21 asrda bizning asosiy muammolarimizdan biri insonlarda empatiya kamayib ketayotgani. Ya'ni aytdingizku, care qilish kerak, ya'ni g'amxo'rlik bildirish kerak. U uchun empatiya borlikdan shakllangan bo'lishi kerak va bitta og'irroq mavzu bor, lekin agarda bolalarda kichkinaligida hayvonlarga nisbatan shafqatsizlik alomatlari bo'lsa, bu kelajakda u inson qanaqadir kasalliklar, psixologik nimalarga borligini bildiradi va umuman tabiatga bo'lgan muhabbatni shakllantirib borish aynan bolalikdan uni yaxshiroq shaxs bo'lib yetishiga olib boradida va bu uchun shunchaki gap emas, aynan aytganda vizual isbotlar va narsalar kerak. Va men o'ylayotganim aynan film haqida aytish, chunki O'zbekistonda hali ko'rmaganman, lekin aynan katta-katta xalqaro televideniyalarda bu narsa qilib boriladi va haligacha davom etyapti, ya'ni ular raqamli ravishda ham. Shuni aytib o'tmoqchi edim. Ya'ni bizda ham bo'lish kerak demoqchi edim, siz uje qilyapsiz ekan va juda xursand bo'ldim buni eshitib. U qirg'iz tilida bo'ladi.
qirg'iz tilida, rus tilida, yuz subtitrlari ingliz tilida. O'zbek tilida tarjima qilamiz. Subtitrda. Qattiq qo'yiladi. Ya'ni u yoki u hali namoyish etiladi, har xil platformalarda paydo bo'ladi. Hozirgacha bitta namoyish etish jarayonini o'tkazganmiz. Bu ekspertlarni o'ziga, shu bizning loyihalarning partnyorlariga, donorlarni o'ziga, ishtirokchilarga ettigi tog'dan yegirlarni olib keldik, главный героylarni. И Бишкекка ularga ko'rsatdik. Nima deb o'ylaysizlar bu kino to'g'risida dedik. Ular bizga o'zini fikrini bildirdi. Mamni olib tashlanglar, bu bo'lmaydi, bu bo'ladi deb hammamiz o'tirib muhokama qildik. O'sha jarayonida biz aytdikki, agar xohlasanglar, shu shapkani ichiga pul tashlab ketinglar dedik kelgan odamlarga, chunki xalqaro ishtirokchilar ham ko'p edi. O'sha kuni biz $250 yig'dik. Shapkani ichida $250, keyin bizga главный герой kinoni berdi. Mana siz shu tashkilotning direktorisiz. Nima qilsangiz shu pul bilan qiling dedi. U oldi, yonidagi ikkita yegir bor edi. Uchaloviga kelishib, bizga ratsiyalar kerak edi ishdi. Keyin ikkinchi kuni bozorga bordik, ularga ratsiya oldik. I yana bitta texnicheskiy ularga foyda bo'ldi. Kommunikatsiya uchun. Kommunikatsiya uchun. Agar bu kinoni ko'rsatadigan bo'lsak, menimcha O'zbekistonda ham shunaqa ko'rsatuv jarayonlari o'tkazsak juda foydali bo'ladi. Juda ajoyib bo'ladi. Yana bir narsa aytmoqchi edim. O'tgan yili Achiqko'lga borganman, Toshkent viloyatida yo'qdik, Parkentdan o'tganda menimcha ko'p borishadi. Afsuski, ba'zida u yerni musor qilib tashlab ketishadi-ku, lekin biz nima tashkil qilgandik? Shunchaki internet e'lon berganmiz, men va tam 3-4 o'rtog'im dam olish tabiat qo'yniga chiqmoqchimiz deganmiz va umuman bir-birini birinchi marta ko'rib turayotgan random odamlar jamoasi bilan bitta avtobusda chiqib borgandikda tabiatga. Kemping qilib uyushtirgandik va u yerda biz yurganimizda shu mahalliy cho'ponlar bilan gaplashganmizda, ya'ni ular qanday yashaydi va biz tushunganmizki, bizdan tashqarida ham olam bor va O'zbekiston masalan so'ylab qolganingizda Toshkentda davom etavishda ishlab hayot shu deb. U odamlar bilan gaplashganimizda tushunganmizki, umuman boshqacha hayot va boshqa dunyolar bor. Ya'ni cho'pon bilan gaplashyapmiz, u aytayapti, masalan, boradigan joylar o'zgarganini, masalan, ular butun bir qishloqni, masalan, chorvasini boqadi-ku aylanib nima qilib. Va ular tabiatda ba'zi juda tepaga chiqib ketib qolishadi va so'raganingiz o'zi qanaqa bu narsalar deb. Va aytib bergandiki, masalan, yo'nalishlari o'zgargan, aynan atrofda aytganda yo'llar qurilgan va boshqa bo'lgani uchun va umuman o'zi insonlarning munosabati, masalan, uni hayot tarzi haqida so'raganlikdan, masalan, ba'zi 2 oy uni uyiga kelmasligi mumkin deganda, shunchaki chiqib ketib shu narsalar bilan. Va tushunganmizki, O'zbekistonda ba'zi flora, fauna, tabiat bor va bunda yashayotgan odamlar ham bor. Va biz bir kitob bolalarni yatib qo'ygan, biror kun bo'sh man qanaqadir kuchim topilsa, shu insonlar haqida hujjatli film olaman degan. Va tavsiya qilgan bo'lardim. O'zbekistonda bor tabiat nimalari va kemping rivojlanishi kerak. Shunda inson tushunadi, ya'ni aynan yovvoy tabiat sharoitida salpal, juda yovvoy bo'lmasa, tabiat sharoitida yashab ko'rsa, umuman boshqa vibe va munosabatlar olishi mumkin. Masalan, sizlar Sixiyaga borib kelganingizcha qanday va umuman taassurotlar bir xilcha bo'lgan bo'lsa kerak. Shuni aytmoqchimanki, bizda kamyob, lekin bo'lishi kerak bu narsalar. Ya'ni insonlar tabiatga ko'proq chiqishi va biz bitta qilgan yaxshi narsamiz nima bo'lgan, kemping qilganimizdan so'ng hamma musorimizni yiqqanmiz. Keyin buni videoga olganmiz va ko'rsatganmizki, ya'ni shunaqa qilib ketsa ham bo'ladi deb. Keyin uni bo'lishgandi ba'zi bir faollar, chunki misol sifatida. Shuni ham ko'rsatmoqchi, ya'ni bitta odam tabiat qo'yniga chiqsa, o'zidan musor qoldirmay ketishi ham mumkin. Bu juda qiyin emas, ya'ni jarayonni olgandik, prosta kelgan joyingni, kelayotgan narsani bitta qop olib, musor yig'ishtirib turib, o'sha yerdagi yiqqan musorlarimizni Toshkent shahrigacha olib kelib, keyin musor o'sha maxsus transjoyga topshirib ketgandik. To'g'ri, odam qancha ko'p tabiatga chiqsa, shuncha befarqligi kamayadi. Men masalan, shu Orolga 3-4 marta borganim uchun menda munosabatim umuman boshqacha. Ya'ni, oldin Orol haqida shunchaki eshitganim bilan hozir solishtirsak, munosabatim umuman boshqacha. Sizda qor qoplonlari bilan xuddi shunaqa bo'lsa kerak. O'zi so'ramoqchi bo'lgan narsam, qanday yo'lingiz borgansiz bu sohaga o'zingizman? Adashmasam, ta'lim yo'nalishingiz bo'yicha geografsiz.
va British Columbia University LinkedIn profilingizni ko'rganim bo'yicha o'zi qanday qiziqish uyg'onga, qanday borib qolgansiz? Hayotingiz ham sizga qiziq bo'ladi menimcha, aytib bersangiz. Hozir 3 narsani aytmoqchi edim, juda qiziqarli narsalar to'g'risida gapirdinglar. Birinchidan to'g'ri, agar kempingga oshiradigan bo'lsa, kempingga chiqadigan bo'lsa, qanday borgan bo'lsangiz, shunday qoldirish kerak. Xuddi bormagandek. Bu eng muhimi. Ayniqsa ekoturizm oshadigan bo'lsa, bu chiqindilarni qoldirmaslik bu menimcha eng katta qadam bo'ladi. Bizaga ham, ularga ham. Ikkinchidan, bundan oldingi bo'lgan tema bolalik to'g'risida gapirdingiz. Menda ko'p bo'ladi. Agar shunaqa suhbatga tushib qoladigan bo'lsam, tabiat to'g'risida, qor qoplonlari to'g'risida odamlarning bolaligi esiga tushadi. I qiziqarlisi bolaligimizda shu narsaga bizni ochuvmiz. Yuragimiz ochuv, empatiyamiz katta, qiziqishimiz ham katta. Bolaligimizdagi bo'lgan pamyatimiz, xotiramiz kuchli. Emotsional xotiramiz kuchli. Masalan, siz aytyapsiz, shu televizorda ko'rganman, menda sizda haligacha ham qolgan shu tuyg'u i esingizga tushib qoldi tabiat haqida gapirayotganimizda. Menda ham shunaqa. Menda to'g'risini aytsam, bunchalik kuchli bo'lmagan tabiatga bo'lgan связь. Lekin keyinchalik rivojlangan shu kemping orqali, pohodga chiqish orqali, tabiatda bo'lish orqali siz aytgandek ko'p rivojlanib, sekin-sekin hozirgi darajagacha ham yetgan. Ma'lumki, hammani ichida shu ichki bolani uyg'ontirsa, yana boshqatdan qiziqishini prosta, masalan, shu turgan o'rtog'imizga ham qarasak, o'simlikka bu ham tri bo'lgan narsa, bizaga o'xshab yashayotgan narsa. To'g'ri, buni tuzilishi bizanikidan ancha boshqacharoq bo'lsa ham, bu tri yashayotgan narsa, yashayotgan o'simlik, fauna desak bo'ladi. Shu narsalarga oddiygina qarab, o'sha narsalarga e'tiborini yo'naltirsa, menimcha shu ichki degi bolaligi uyg'onadi odam. Va avtomatik tarzda eski empatiya uyg'onishni boshlaydi. O'sha bolalikdagi empatiya o'ylayman. Mayli, mana shu yo'l qayerdan paydo bo'lgan? Ya'ni qanaq qilib mana shu nuqtaga kelib qolgansiz? Masalan, maktabda o'qigansiz, maktab bitirgansiz, keyin nima bo'lib ketgan? Maktabni bitirganman, keyin nima qilishni bilmaganman, balki menga o'xshaydigan odamlar ko'pdir. Hozir nima qilishni bilmayapman, qaysi yo'nalishga borishni bilmayapman, qiziqishlarim juda ham ko'p. Hayotim hali oldinda, lekin xuddi vaqtim ketib qolayotgandek tuyulyapti. Qayerdadir ham to'xtashim kerak, nima qilsam bo'ladi? Keyin shunaqa fikrlar bir-biriga aylanib, sekin-sekin hech narsa qilgisi kelmaydi odamni. Prosta yotgisi keladi. Balkim shu paytdagi eshitayotgan odamlar bo'lishi mumkin, shu o'zini eshitib, men nima qilaman hayotim bilan degan. Men ham shunaqa paytga kelgan edim. Keyin oxiri qiziqishlarim slishkim ko'p, bittasini tanlashim kerak degan edim. Bu narsaga birinchidan o'sha institut o'qib yurgan 1-2 yillarim kino ko'rgan edim, The Secret Life of Walter Mitty degan. Ben Stiller. Ben Stiller o'ynagan. O'sha kinoning oxirida tog' tepasiga chiqadi. Fotograf bilan ko'rishadi, ko'rishmoqchi bo'lgan odami bilan. Fotograf uzun kamerasi bilan o'tirgan bo'ladi. Jim deydi-da. Anta qor qoplon o'tib ketayotgan bo'ladi. Uni suratga olish o'rniga olmaydi. Bir xil narsalar prosta sezish kerak deydi. Bu narsa menda ham shu narsani uyg'otgan, shunaqa tuyg'uni. Biz rostdan ham tabiatni prosta sezishimiz kerak, suratga olishimiz kerak emas. Qanaqadir Instagramimizga qo'yishimiz uchun emas, prosta o'zimiz uchun shu narsani sezishimiz kerak degan narsa paydo bo'lgan. Uni ustiga qor qoploni bu g'ayritabiiy qanaqadir xarakteristikasi uje mifologiyaga o'xshaydigan hayvon. Chunki ko'plar ko'rmaydi.
ko'plar aytadi, ko'rgan odamlar bu особенный inson deydi. Chunki ular bizani har doim ko'rib turadi. Masalan, tog'ga chiqsak, ular bizani ko'radi. По-любому. Biz ularni ko'rmaymiz. Agar ular o'zini ko'rsatmoqchi bo'lsa, bizga chiqishi mumkin. O'shaning uchun ular o'zini ko'rsatmoqchi bo'lgan odamlar bu особенный inson. Ko'p mifologiyada shunaqa. G'ayritabiiyligiga ham qiziqqanman. Tushlarimga kirib chiqqan, shunaqa narsalar bo'lgan. Tushlarimga qor qoplonlar kirib chiqqan, 3-4-tasi. Keyin tasodifan mana ishxonamdan, shu institutimdan ishlayotgan paytimda Bishkekka Qirg'izistonga yuborishgan. Yuborishgan kuni men jahon tog' forumida ishtirok etganman. O'sha kuni oktyabr 23-chi qor qoplonni xalqaro kun edi. Etda Roza Otumbayeva Qirg'izistonni yagona, balkim O'rta Osiyoni yagona ayol prezidenti chiqib gapirgan. 2010-yili men qor qoplonni axranasi bo'yicha himoyalash bo'yicha qadam qo'ygan. Birinchi bo'lib. Hozir qor qoplon Qirg'izistonning simvoli. Qor qoplon nafaqat Qirg'izistonni, lekin Qirg'iziston qor qoplonlarni poytaxti. Qor qoplonni himoya qilish bo'yicha poytaxti hisoblanadi. Shu ayol aytgani uchun, shoir xolagani uchun. Uni gapini eshitib, u aytganki, bizda bir Chingiz Aytmatov degan yozuvchi bor. U yozganki, agar qor barsi yo'q bo'lsa, qorlar qulab tushadi degan. Shuni so'zlarini eshitib, bu ham san'at. San'atkor yana odammi, ruhiy qanaqadir anglashini o'zgartirgan. Shu qadamlarga yetkizgan. Mana o'ylaymanki, faqat izlash, konservatsiya, proyektlar, nauka orqali emas, akademiya orqali emas, lekin san'atni ham, san'atkorlarni ham qanaqadir sekin olib kelib shu narsaga oddiy odamlarga tarqatsa bo'ladi. Shunaqa xususiyatlarni g'amxo'rlikni keltirishi. O'shandan keyin borganimdan keyin o'zimga aytganman, Qirg'izistonda yashab ko'rgim kelyapti deb. 2 yildan keyin Qirg'izistonga qaytib keldim shu proyekt doirasida. O'zim izladim, telefon qildim, ishlar bormi, bu yerda ishlasam bo'ladimi, qanaqa proyektlar ketyapti. Keyin bittasi chiqib qoldi, Seattle'da yashaydigan, Panterada ishlaydigan bitta kishi, u bilan 2 soat telefonda gaplashdim. Keyin aytdi, Qirg'izistonga borish niyating bormi dedi. Ha, bor dedim. Bo'pti, unda proyekt birga yozamiz, borib shu so'rovnomani o'tkazasan dedi. Senga yana bitta partnyor qo'shib beramiz, Altinay Adabayeva. Men bilan yaxshi ishlaydigan meni partnyorim. Qirg'izistonlik o'zi. Bordi, etdi ishladi. Shundan keyin o'sha 4 yil bo'ldi. Qor qoplonlar bilan shug'ullanayotganingizga. 4 yil bo'ldi, ha. Mana umumiy nechta odam shug'ullanadi shu bilan O'rta Osiyoda? O'rta Osiyoda, ya'ni mana O'rta Osiyoga kelgan shu nima deydi? Rangerlar sizga o'xshab. Men ranger emasman. Rangerlar yoki yegerlar bu birinchi darajadagi himoyachilar. Ha, men boshqa ma'noda aytmoqchi edim, ya'ni shu aynan qor qoplonlarni o'rganib, ularni himoyasi bilan shu siz kabi shug'ullanadigan odamlar taxminan 100 tadan ko'pmi, kammi? Aytish qiyin. Menimcha 100 tadan sal ko'proq bo'lsa kerak. Mana hozir biz miqyos katta narsalar haqida gaplashdik, ya'ni qanaqadir buyuk maqsadli narsalar haqida gaplashdik, abstrakt narsalar haqida gaplashdik. Lekin mana bizani eshitib turgan odamlar qor qoplonlar bilan qiziqadigan odamlar ko'p bo'lsa kerak orasida. Men o'zim ham shu narsani so'ragim kelyapti. Sal qor qoplondan qoplonlarni o'ziga qaytsak-da, bizga masalan ular qanaqa yashashini aytib bersangiz, ya'ni ularni qanaqa yashashi va siz ularni
foto qopqonlardan tashqari qanaqa o'rganishingiz haqida aytib bersangiz. Masalan, menga o'sha paytda telefon qilgan odam Seattle'dagi Shannon Kakel degan bitta kishi. U Qirg'izistonda yoki O'rta Osiyoda birinchi bo'lib qorqoplonlarga ashenik qo'yib o'rgangan. Ya'ni ularni tutgan. Ularni tutish o'zi qiyin, chunki ularni ko'rishi o'zi qiyin. Tutishni o'ylamasa ham bo'ladi, qanaqa tutganini. Ashenik qo'yganidan keyin har bittasida chipi bor. Chipidan u qorqoplonlar bilan bo'rilarni tabiatda ekosistemada qanaqa birga nima deydi, birga yashash, birga yashaydigan joylarini o'rgangan, birga yashamaydigan joylarini o'rgangan, chunki ularni ikkalasini ham yemi bir xil. Ikkalasi ham tekani yaxshi ko'radi, toni tekasini yaxshi ko'radi. Ikkalasi ham suvlarni, sug'urlarni yaxshi ko'radi. Ikkalasi ham boshqa hayvonlarni yaxshi ko'radi. Ikkalasi ham yirtqich. Bitta tabiatda, bitta joyda yashaydi. Lekin ular bir-biriga kompliment qilib yashaydi. Ya'ni bir-birini territoriyasini, bir-birini o'g'iga hech qanaqa yomon bir-biriga qo'ymaydi, ha? Yomon bir-biriga yomon ta'sir qilmaydi. Sher va giyenalarga o'xshab, ta'sir qilmaydi bir-biriga. Shuna qilib o'rgansa bo'ladi, ashenik bilan o'rgansa bo'ladi, taqib, ichida chipi bor, keyin uni kartaga solib ko'rsa bo'ladi, qayerda yurganini, kunni qaysi paytida yurganini. Nimaga yetib borganini, masalan, g'or bo'lsa, g'or ichiga kiradi. Yana ular fotoqopqonga ham tushadi, lekin hayotda ham tushadi. Bir-biri bilan qorqoplonlar bo'ynini mundoq qashib, g'or chetiga mundoq chiqazib yuboradi. Tosh chetiga o'zini hidini tashlaydi. Men ashenik tashlab yuboradi deb o'ylayman. Yo, ashenik emas, ashaniksiz bo'lgan paytida. Bir-biri bilan har doim ular kommunikatsiyada. Ko'plar o'ylaydiki, ular yagona bitta o'zi yashaydi, bir-biri bilan gaplashmaydi, chunki bitta barsi territoriyasi, boy aytib o'tganimdek, 200 kilometr. 150-200 kilometr. Lekin o'shalar bir-biri bilan ikkita territoriya overlap bo'lishi mumkin. Qo'shilib ketishi mumkin. Kesishib o'tadi. Kesishib o'tishi mumkin. I bir-biri bilan gaplashadi shu orqali. Ya'ni hid orqali. Hid orqali bo'ynidagi tashiydigan machasini tashiydi. Shu hid orqali bir-biri bilan aytadi. Mashid shu yer dedim, mashib paytdi. Shunaqa o'zini DNKsini qoldirib, u hillab biladi. Bular haligi nima deydi, ani to'g'ridan to'g'ri gaplashish yaxshi ko'rmasa ekan-da, haligi namyoklar bilan gaplashishar ekan. Aziyatdek. Qanaqasi gulu ko'payadi bo'lmasa, mana 200 km naroda bir-biridan yuradi-da hammasi. Qaysi paytda ko'payadi, qanaqa qilib ko'payadi? Sezonlari bor. O'zini birlashadigan sezonlari bor. Yoz oxirlarida keyin bilmadim qanchalik qancha vaqt ona bolalarini qornida olib yuradi. Lekin tug'ganida ko'pincha ona birdan 3 tacha mushukka tug'adi. Bitta tug'ganida, masalan, bizani foto qopqonimizga bitta ona va 2 bola tushib qolgan. Endi tug'ilgan, bu noyabr dedi. Уже денедан чыккан болла. Көчөгө. Анасы менен 2 жылгача жүрүшү мүмкүн. 2 жылгача. Аха. Кейин ажыралып кетишет. Кейин ажыралып кетет. А мына эркек кор жолбар кор коплону менен аялы, улар ям алакта-алакта жүрүшөдүбү же ки мисалан там мына эрке алакта, аялы бирге же ки мисалан чачтырылганлары бирге. Яни ар дайым jinsiga qaramasdan alohida bir o'zi yuradimi asosan? Asosan bir o'zi yuradi. Fotoqopqonlarda ko'rib qolishingiz mumkin, masalan, O'zbekistonda 4-tasi bitta kameraga tushib qoldi. Birga yurgan. Birga yurgan. Men o'ylashim bo'yicha bu bitta ona va 3 bolasi.
Keyin bolalar mana shunaqa qilib tarqab ketib, hammasi alohida yashashni boshlaydi. Katta bo'lgandan keyin, voyaga yetganidan keyin borib yashaydi. Aha. O'zi yashaydi. Aha. Mana qor qoplonlarning hayotida yoki masalan, tabiatida eng qiziqarli qanaqadir omil nima sizning o'ylashingiz bo'yicha? Boshqa hayvonlardan, boshqa mushkuladan uni ajratib turadigan. Duma. Duma, da, u ya'ni ko'zga tashlanmaydigan. Mana masalan, siz hozir aytib berdingiz bizga bo'yni bilan ish qilinadi, shu deb gaplashishadi deb aytib berdingiz. Bu narsani hamma ham bilmaydi. Mana shunaqaga o'xshagan narsa. Ularni duma nimaga uzun? Tepali pastga pastida ko'pincha yashashadi, naqa vertikalni yerda deb turishadi. Tekismas, ular har doim tepaga yoki pastga yuradi, tog'i uchlarida, shu nima deydi, qor to'plangan joylarida, to'g'rimi? Bu duma balansga yordam beradi, issu tutishga yordam beradi, badanini o'ranib yotishiga. Masal, orqa oyog'i oldi oyog'idan kaltaroq, chunki orqa oyog'i sakrashiga yordam beradi. Qulolari boshqa mushulaga, yovvoyi mushulaga nisbatan kichkinaroq, qisqaroq, chunki ular sovuq joyda yashaydi. O'shaning uchun hamma tashqi organlari o'zini badaniga yaqinroq. O'shaning uchun qulolari ham juda shirin, kichkina. Uni ustiga lefla baqiradi-yu. Nima deydi shu baqirishini? O'kirish. Qichqiradi. Yo'q, o'kirish. O'kiradi. O'kiradi. Qor qoplonlar o'kiramaydi, ular baqiradi. Ularni ovozi неприятный диш. Павлинга o'xshaydi, anaqaga. Gepardning ovozi chiqqanda-ku, bir Instagram mashhur kutgan gepardlarning ovozi, agar bilmasanglar, shunaqa deb yozib qo'ygan, bir ajoyib qanaqadir. Qo'yib yuboringlar hozir. Shu montajda qo'yib yuboringlar. O'zlari baho berishadi, tomoshabinlar qanaqa. Qor qoploni mana shunaqa baqiradi. Bir-biriga. Ha, chaqirishga. Siz odatda masalan 6 yoki 7 shunga yaqin oy menimcha tog'da o'tkazasiz yoki shu atroflarda yashaysiz va menimcha o'quvchiligingiz baribir hammamizga o'xshab shaharda o'tganda va shahar hayotidan kelib chiqqan xulosalaringiz bo'lgan va keyinchalik qaytib kelgansiz, ya'ni yovvoyi tabiatga borgan holda tog'larda umuman va yovvoyi tabiatdagi o'tkazilgan davrlar masalan sizga qanaqa xulosalar bergan? Ishingizdan tashqari qanaqa inson sifatida u yerda mavjud bo'lgansiz va nimadirlar menimcha olgandirsiz, ya'ni mahalliy aholi bilan gaplashganda umuman hayot sharoitlarini ko'rganda qanaqa xulosalar chiqargansiz o'zingiz uchun? Osonroq qilib aytadigan bo'lsak, 4 yil oldingi Fatima bilan 4 yil mana bugungi Fatimaning farqi. Mana shu yovvoyi muhitda yashaganingizdan keyin juda zo'r savol. Men o'ylaganmanki, tog'dagi yashayotgan xalq biladi yonidagi yashayotgan hayvonlar to'g'risida. Jonivorlar to'g'risida biladi. Keyin borib o'rganganimdan keyin bilganman, tog'dagi yashayotgan xalq ham yonidagi yashayotgan hayvonlar to'g'risida bilmaydi. O'rtacha chabonlar biladi. Toga chiqayotgan brakonyerlar biladi. Yana kimlar biladi? Shu toga chiqib yurgan odamlar, o'simliklar teradiganlar, ekspertlar bizga kimdan so'ragan bo'lsa, yegirlar o'zi shuni himoya qiladigan himoyachilar biladi. Qolganlar bilmas ekan. Yonida yashayotganligini. O'zim uchun ko'p narsani tushunganman, ko'p narsani, ayniqsa O'rta Osiyoda qanchalik bu yo'nalishda kuch kamligini. Bu yo'nalishda qiziqish kamligini, intilish kamligini, resurslar kamligini, texnikiy kamligini, informatsiya yo'qligini. Qanchalik ish ko'pligini tushunib yetgan bo'lsam kerak. Qanchalik ish ko'pligini. Mana shu yo'nalishingizda sizning oliy maqsadingiz qanaqa hozirgi paytda? Mana hozir qor qoplonlarini konservatsiyasi bilan shug'ullanyapsiz.
20 yildan keyin qanaqa natijaga erishishni xohlagan bo'lardingiz? Buyuk maqsadingiz? Hozir bugungi kundagi etsam, chunki umuman etish juda qiyin. Masalan, bugungi o'ylayotgan narsam bu atrofimizdagi hamma odamlar yegirli kimligini bilishi i ularni miqdori ko'payishi odamlarni orasida. Bu yegir degani tabiat himoyachisi. Tabiat birinchi darajadagi himoyachilar deb hisoblayman. Masalan, COVID paytida bular doktorlar edi-ku biz uchun. Bilmadim bu yerda qanaqa edi. Kanadada hamma soat 7 da chiqib, chapa ichalib, ularga zo'r siladi. Ularni maktab qo'llab-quvvatlayotdi. O'shanqa paytida. Karantin bo'lgan paytida. Chunki ular majbur edi chiqib ishlashga. Tabiatdagi birinchi darajadagi himoyachilar bu yegirlar, yerdagi ishlaydigan, har kungi o'sha yerdagi yashaydigan aholi. Ularning ishi sanovlarni yuritish, brakonyerlarni kamaytirish. Agar ovli bo'lsa, ovlini regulyatsiyasini ko'paytirish, monitoring qilish, odamlarni qiziqtirish, maktablarga borib, maktablarda dars o'tish, shtraflarni tushuntirish, mana shunaqa shtraflar bo'yapti bizada. Odamlar i o'sha narsadan faxrlanish. Borib, agar texnicheski ular kuchli bo'lsa, masalan, palatkalari bo'lsa, spalniy mishuklari bo'lsa, ratsiyalari bo'lsa, hatto bu formasi bo'lsa, hattoki formasi ham yo'q. Hattoki formasi ham yo'q ko'plani. O'zbekistonda to'g'risini aytsam, men etolmayman. Bu yerda juda kam ish yuritganman hozircha. Masalan, Qirg'izistonda o'rta ularning oyligi $50. Voy. Juda kam. I ko'plari hozir pensionerlar. Pensionerlar qanchagacha ishlay oladi? I ular o'sha mustaqillik bo'lgan paytida, shu sovetdan o'tayotgan paytidan beri ishlayotgan odamlar-da. 30 yildan beri. A, mana qanaqa qilib yegir bo'lish mumkin? Ya'ni bu yo'nalishda qanaqadir o'qish bormi yoki? Menimcha bu juda ham yaxshi возможность. Imkoniyat. Imkoniyat tashkilotlarga, o'zimizning hokimiyatiga shu ish yo'nalishi tuzish, treninglar o'tkazish. Ya'ni hozir yo'q. Ya'ni hozir u darajada men o'ylayotgan shu 50 yildan keyin bo'layotgan darajada menimcha yo'q. Chunki bunga qiziqish ham endi bizda paydo bo'lyapti. Adashmasam, ana AQShda qanaqadir yo'nalish bor edi, ana Tepaga degan multfilm bor-ku, Up. O'shanda ana yosh bolakay qahramonni qanaqadir nomi bor, Scoutlar adashmasam, to'g'ri? Ular ham o'sha tabiatga chiqardi, shu yerda hayot kechirardi bitta ustoz yoki yetakchi bilan. Qanchadir mundan asosan yoz oylarida adashmasam, to'g'ri tushunganmiz, ular ham tabiatga chiqadi, to'g'ri? Yaxshi fikr. Ha, bizda ham mana shunaqa Scoutlar paydo bo'lsa, ya'ni bolalarni yoshligidan yovvoyi tabiatga chiqarib, har xil yovvoyi tabiatda yashash, hayvonlar bilan munosabat qilish o'rgatishsiz rostdan zo'r bo'lardi. Ya'ni o'sha g'alati eshitsam, o'sha multfilmda ana bola o'zi chol bilan aynan ijtimoiy xizmat ko'rsatish medallarini olish kerak bo'ladi, shu uchun borgan bo'ladi-ku va ko'rsatilgan narsa, ya'ni bu ham bolalarni jamiyatga qo'shilishi, ijtimoiylashuv uzunman dunyo qarashini o'zgartirishga ta'sir qiladi. Masalan, men Oromgohga borgan tanishlarim, ya'ni tabiat qo'yniga, ular umuman boshqacha qarashlarni qaytib kelar har safar. Ya'ni nafaqat shunchaki dam olish, ular o'zi qanaqadir shahar muhitidan chiqqani uchun boshqacharoq fikrlab keladi. Endi hozirda kommentda yozish mumkin, biz qishloqda yashaganmiz, ko'rganmiz deb. No, masalan, ba'zi bir kichik tuman shaharlari ham deyarli Toshkentdagidan farqli hayotda yashamaydi, ular ham shaharlar shu qadrmadir bor va bu alohida kak sistema sifatida bo'lishi kerak bizga. Ya'ni yangitda tashqarida gaplashganimiz aytdingiz, ya'ni bizni ekosistemaga markazda emas, o'zimizni kak sistema ichidagida tasavvur qilishimiz kerak va inson o'zini alohidalashtirib qo'yishi bu izolyatsiyani bildiradi tabiatdan va bu yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi degan o'ylashim bo'yicha, agar noto'g'ri bo'lsa aytarsiz. Ha, mana shunaqa deb o'ylayman. Inson o'zini shu tabiatda ichida deb ko'rsa,
garmoniyalashtiriladi menimcha bu harakatlar ham i o'zimiz oramizdagi bo'lgan tabiatga tushunchalar ham menimcha juda qiziqarli kino yaxshi ham aytdingiz bu to'g'risida mani masalan ukam boy scout bo'lgan yoshligida birinchi marta kempingga shu ukam orqali borganmiz u juda ham qiyin narsa u narsa har bitta medalini olishdan juda ko'p narsadan o'tish kerak menimcha o'rta osiyoda bu narsani rivojlantirish mumkin lekin bizani kontekstimizga to'g'irlash kerak bu 100% chunki biza masalan yevropeyskiy amerikanskiy kontekstlardan o'zimizni kontekstimizga to'g'irlasa odamlarni qiziqishi ham shu narsaga ko'payadi и tushunchasi ham osonroq bo'ladi shu narsani tushunishi lekin zo'r fikr ayniqsa bolalar uchun kichkina medallar bo'lsa ularga faxriy yorliq deb turadida rostdan super zo'r narsa aytayotgan narsa mana anchadan beri gapirib keliladi ichki turizmimiz rivojlanishi kerak ichki turizm bizga kerak ichki turizmimizga kerak tarixiy obidalarni hurmat qilgan holda aytaman men mana 2 yil oldin Samarqand Buxoroga borib ko'rganman va o'tgan yili eng ko'p masalan shaharlarga emas obidalarga emas aynan tabiatga sayohat qilgan просто tabiat qo'yniga chiqib kempingga chiqdik va solishtirganda nima deydi hurmat saqlangan holdagidan ikkinchisi yaxshiroq ya'ni ikkinchisida даже industriya sifatida rivojlanish uchun ham imkoniyatlar ko'proq va faqat buni regulyatsiya qilish kerak ya'ni boradigan joylarni rasvo osib ketmasligi kerak mana aytganingizdek qanday borgan bo'lsak kelishimiz oldin qanday bo'lgan bo'lsak ketganimizdan keyin shunday bo'lishi kerak ya'ni bu regulyatsiya qilinishi kerakdir va bu har xil servislarga ham yo'l ochadida masalan oddiy qilib aytganda biz avtobus izlaganmiz va normal bitta sayohat uchun to'lanadigan pul to'langan va agar nafaqat turistik kompaniyalar bunga balki qiziqish uyg'onishi mumkindir chunki bizda turizm faqat shaharga borish obidaga borishni tasavvur qilishadida aslida tabiat qo'yniga borish ham aslida bu bitta katta yo'nalish masalan ko'p AQShga borgan tanishlarim parklarga borishadi va biz park deganda attraksion tasavvur qilamizku ular parkka bordim desa keyin rasm qo'ysa undan dissonans paydo bo'lar keyin tushunganman что katta katta parklar bor aynan faqat tabiatdan iborat bo'lgan tog'lardan masalan Farhod Fayzullayev bor Kanadada yashaydi ko'chib ketgan O'zbekistonda oilasini o'sha yerda yashashadi va ko'pincha yozda aynan issiq vaqtlarda ular hikingni qo'yishadi ya'ni ular oilaviy ba'zida Farhod akani o'zi chiqadi va ko'pincha video rasm tashlab turishadi biroz hikingga chiqib ketyapti charchagani bilinib turibdi keyin u yoqdan pastga tushib kelib tepadan pastga qaytib kelayotgan odam типа taslim bo'lma chiqasan chiqishing bunga arziydi deb qanaqadir almashinuv ham borda ular shu narsani yo'lga qo'ygan ya'ni alohida qo'riqlanadigan qaraladigan ma'murlari bo'lgan joylar bor shunaqa narsalar menimcha Kanada haqida siz ham yaxshiroq bilsangiz kerak bu borada hozir aytmoqchi edim Kanadada yashashim hozirgi bo'lgan dunyoqarashimga judayam katta ta'sir qilgan ayniqsa shu tabiat temasi to'g'risida chunki Kanadada ayniqsa yegerlar bular siyosatda obro'ga ega odamlar agar man yegerman desa vau deydi hamma chunki yegir bo'lish qiyin zo'r ish qilyapsiz deb hamma qo'llab quvvatlasa kerak zo'r ish ular uchun chunki vau san tabiatda yashayapsan sani ishing shu kemping bo'lsa kempingga u yoq bu yoqlarni tuzatib turish yoki ularda palatka qo'yish uchun o'zini mundoq to'rtta taxtani ichiga qo'yadi shu to'rtta taxtani qilish uchun ham yo'llar bor yoki atmetkalash bor yo'llarini masalan kichkina qizil ipni boylab qo'yadi anaqa daraxtga mana shu yerdan yurish kerak deydi agar yo'l bilinmayotgan bo'lsa yoki masalan kichkina ko'priklar qurib qo'yadi o'tish yo'li bo'lsa tashlanib yotmaydi har bitta narsa har doim agar singan bo'lsa yoki yo'ldan chiqqan bo'lsa o'sha yegirlar borib shu narsani tekislab turadi agar bir ikkita musor bo'lsa uyerda ko'plar musor tashlamaydi chiqindilar yo'q desa ham bo'ladi agar kimdir tashlab qolsa o'shalarni ham bir oyda bir marta yig'ib keladi borib chiqib o'shaning uchun ular tabiatga yaqin zo'r masalan sharsharani oldida ishlayotgan bo'lsa shunaqa joylarda ishlayotgan bo'lsa yuritayotgan bo'lsa hamma vau deydi keyin ular akademiyaga ham yordam beradi ishi bu instagram ma'lumotlarga biologiyaga konservatsiyaga shunaqa ma'lumotlar yig'ish uchun juda katta yordam beradi и ularga ham
universitetlar ham hokimiyat ham tashkilotlar moliyaviy yordam beradi shular ishlarni yuritishiga. Aytgancha mana tabiatda yashash haqida haldan beri so'ramoqchi edim. Mana 6-7 oy yovvoyi tabiatda yashagan paytingizda bu primitiv savol bo'lishi mumkin, lekin qanaqadir xavflar paydo bo'ladimi? Hayvonlardanmi xavf? Hayvonlardan yoki masalan o'sha yerdagi muhitdan. Men masalan Yandex'da juda ham Robert Sapolskiyni Zapiski primata degan nima audio kitobini eshitib yurishni yoqtiraman. Robert Sapolskiy biolog, 20 yil Afrikada yashagan, pavianlarni o'rgangan-da va shuni kitob qilib, memuar qilib yozgan, chiqargan. O'shda nafaqat hayvonlardan, hattoki mana atrofga muhitdan yoki masalan aholidan ham qanaqadir xavfli holatlarga ko'p uchragan-da. Shunga shu siz ham qanaqadir xavfli holatlarga uchraganmisiz? Qanaqa eng qiziqarli, hayajonli holatlar bo'lgan? Manda Qirg'izistonda emas, Kanadada bo'lgan. Kanadada yana nimaga men uchun Kanada bunaqa katta ta'sir qilgan hayotimga? Chunki ularda tabiat va yovvoyi hayvonlar yurgan yo'lda ko'rsa bo'ladi. Masalan, mashina yo'ldan yurayotganingizda ayu o'tib qolishi mumkin ikkita bolasi bilan. Alelar bor. Hamma joyda alelar juda ko'p. U yerda burgutlar bor, har xil qushlar bor. Suvdagi даже kitlar ham bor. Kit ko'rganman, masalan, suvda. Morskoy kotlar har doim bor ular. Delfinlarni ko'rganman. Даже осьминог nima bo'ladi? 8 oyoq. 8 oyoqqa o'lganini ko'rganman. Juda katta 8 oyoqqa. Ani qo'llarini o'lib yotganini ko'rganman suvni bo'yida. Men bilan eng qo'rqinchli bo'lgan narsa bu shahardan juda uzoq joyda edi. O'rtalarimiz bilan ko'lga boruvdik dam olishga. Bittasining dachasi bor edi. Unda chegaralari yo'q dachasini, просто uy qurib qo'ygan edi. Daraxt uy bo'ladi-yu, tree house. Shunaqa qurib qo'ygan edi. Men uni kechqurun ichida uxlab yotdim. Daraxt ustida joylashgan. Daraxt ustida joylashgan, unda kichkina zinasi bor chiqadigan. Ertalab turganimda tegimdan ovozlar kelgan, uy tegidan. Ayu. Ne? Juda yaqin. Shuni tegimda turgan ayu. Men o'ylaganman, ular daraxtga chiqolaydi. Chiqishi biladi. Hozir chiqadi. Hozir eshigim ham yo'q bu uyda. Chiqib qolsa nima qilaman? A, shunda teshik ha, eshigi ham yo'q. Eshigi ham yo'q. Zina, eshik, ima ichidaman. Bitta o'zingiz. Bitta o'zim. O'sha paytda qo'rqaman. Menimcha faqat daraxtga chiqilayotgan bo'lgan yo chiqayotgan bo'lgan. Balkim. Men qaramagan, men duxum yetmagan pastga qarashga. Yo'q. Ayulgini qanaqa bilgansiz? Ovozidan, yurishidan. Aha. Naqa og'ir yuradi-yu. Aha. Alim bo'lganda eshitilmasdi. Aha. Vau. Yana qanaqadir shunaqa holatlar bo'lganmi? Bo'lgan, bitta o'zim qolib ketganman, ikkita guruhpaga bo'linib qolgandi. Poxodga chiqqanimda, ha, o'rmonning ichida. Aynan shu quyosh botayotgan paytda hayvonlarni aktivizirovatsiya bo'ladigan vaqti. Lekin unaqa paytda nimani tavsiya qilardim? Har doim ovoz chiqarib yurish kerak yoki ashula etib, yoki yoniga nima shutta olib yurish kerak. Qanaqadir shiqqiladigan narsami? Hayvonlarni eng muhimi qo'rqitish kerak emas. Agar hayvonlar to'satdan sizlarni ko'rib qolsa, o'shanda hujum qiladi. Men o'rgangan narsam tabiatdan qo'rqish kerak emas, yovvoyi hayvonlardan qo'rqish kerak emas. Ular hech qaysi bizni spetsialni ataka qilmaydi, ketimizdan quylamaydi. Naborot bizdan qo'rqadi ko'plari. Qochib ketish holida hujum qiladigan paytda faqat to'satdan odamlar kelib qolsa yoki ona bola bo'lsa, ona bolaning o'rtasiga tushib qolsa. O'sha odam. Demak, ovoz chiqarib yurish kerak, men shu yerdaman deb yursangiz yaqinlashmaydi. Yaqinlashmaydi. O'sha payt, demak, bitta o'z qolib ketgansiz o'rmonda.
o'rmonda qolib ketganman и qo'rqaman bu narsa qarab turganmikin menga deb. Bir marta Qirg'izistonda Allarcha degan park bor. Eng qo'riqlangan park Qirg'iziston bo'yicha. Ertagi qor qoplonlari ham, it tekalari ham eng qo'riqlangan joy ular uchun. Bu o'tgan yil edi, o'tgan yil mayda. Birinchi marta shunaqa qor tog'i tekasiga shunaqa yaqin kelganman, yaqindan ko'rganman to'dasini. Hammasi o'tayotdi, mundo tepalikda turib, i o'tirib ularni tomosha qilganmiz. Yaqindan shoxlarini ko'rib, yaqindan ularni sakrashi, ovoz chiqarmasdan yurishi to'ladi. Shunaqangi nima deydi? Bilinmasdan, eshitilmasdan bizi bo'lsa har birta yurgan yo'lda tox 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 qilib yuramiz. Ovoz chiqarish ham yaxshi hozirga yetganimdek. Lekin ularni qilayotgan harakati, даже uzayotgan o'tini ovozi yo'q-da, chunki ularda xavf ko'proq, yirtqichlar bor atrofida. Har doim sezgir bo'lib turish kerak. Vau. Ano is filmga chiqdi. Ol mavsum degan film yana bitta ko'rgan bo'lsangiz, ano ayiq va kiyik, bug'u, bug'uni bitta shoxsini bo'ladi-ku. Ano oxirida hayvonlar o'sha brakonyerlarga qarshi urush boshlaydi. Menimcha siz ham ko'rgandirsiz. Ingliz tilchamisin kerak. Lisnaya bratvami. Ano bitta ano qiz o'stirgan bitta ayiq bo'ladi, keyin ayiq katta bo'lib ketadi, oxiri ayiqni yovvoyi hayotga qaytarishing kerak deshar. Lisnaya Сезон охоты. Сезон охоты, да. О, мавсум өзбекчада, балки көргөндөрсүз, балки көрмөгөндөрсүз, ям Канада хакында дешесиз, ошо. Айыкны катта кылып, ошо жерде ям анын реакциясы бар, яны базы хайвандар там умман жим аракетланады, когулар прям шоукун менен. Анан кийин бир моментте бугулар атрофуда пайда болуп калганын, ошо узур. Бугулар атрофуда пайда болуп калганын баш каһарман сезбей калады ям. Ойлойт, ал атрофунда эч ким жок деп. Чурашууга чыккан мылар, как энди сюжет сыпатыда и bug'ular sezdirmasda paydo bo'lib qolgan bo'ladi atrofida o'rab olib turib. Shu esga tushdi. Ana odamlarga allergiya qilish nima deydi? Bir-biriga bog'lash esda qolish osonligi uchun shunaqa misol keltirish harakat qilyapman. Shu bular вообще boshqa narsada gaplashadi maqsadga uchun xotinni tasavvurga nima kelish uchun. Shu bilan birgalikda ham bir narsa qiziqib qoldim. Mana brakonyerlar deyapsiz-ku. Shaxsan o'zingiz brakonyerlar bilan gaplashganmisiz? Ular bilan gaplashayotganingizda u mana siz hayvonlarni qo'rqlaysiz. Ular hayvonlarni noqonuniy yo'l bilan o'ldiradi, sotadi. Qanaqa muloqot bo'lgan? Oldingi savolingizga shunaqa deb javob berardim. 4 yilga oldingi Fatima ovga umuman teskari qarardi. Masalan, ov bo'lish kerak emas, hech qachon ovchilar yomon, negativni taraflama qarardi. Hozirgi Fatima ovchi ekan, brakonyer ekan. Bu menga shunchalik oddiy holat bo'lib qolganki, brakonyerlar bilan gaplashish, ko'rishish, eshitish, shu o'g'a chiqqatdi yoki brakonyerlik qilyapti. Men bunga даже unaqa katta reaksiya hozir qilmayman. Даже atrofimdagi odamlar sen himoyachisan-ku, sen shu narsani himoya qilishing kerak. Nimaga bu narsaga unaqa reaksiya bermayapsan deydi. Ну бу бор нарса, айниқса Орта Осиёда бу жуда ҳам котта нарса. Кўп нарсалар, кўп одамлар билмайди. Ов бу жуда спорт. Нима деди? Кўп одамлар ўйнайдиган спорт деса ҳам бўлади. Фақат Орта Осиёнинг ичидаги эмас, масалан, Тожикистон Орта Осиёдаги биринчи ўринда туради, туризм бўйича, ов ва туризм бўйича. И бу ҳар доим ҳам ёмон нарса эмас, ов. Masalan, bir xillarida bitta tekana yoki marxora yoki Marco Polo qo'yini otish uchun bitta ovchi keladi Amerikadan yoki Kanadadan, Avstraliyadan qattan bo'lsa ham kelsa, u qishloq xo'jaligiga 11 ming dollar olib kelishi mumkin. Bittasini otib o'ldirishiga. Bu har doim ham narsa emas. Aytmoqchimanki, bio xilma-xillikka himoya qilish, umuman tabiatni himoya qilish bu oq-qora narsa emas. Bu hammasi kulrang. Yo'q, ha, bu lekin mana xosis etgan odam u haliga rasman keladi, zayavka beradi, rasman pulini to'lab, keyin ov qiladi. Mana brakonyerlar noqonuniy yo'l bilan o'ldirib, shu masalan hattoki qor qoplonlariga balki ov qiladiganlari bordir. Shular bilan muloqotda bo'lganmisiz qachon? Bo'lganman, bo'lganman.
ular aytadiki, men u siz yashamayman dedi. Menga adrenalin kerak dedi. Men bir marta borib otib kelsam, 2 oy o'tadi, 3 oy o'tadi, mayli 4 oy o'tadi, keyin xumorim boshlanadi, yana chiqqim keladi. Chunki bu ham qanaqadir yo'li bilan tabiatga bo'lgan yaqinlik. Bizaga bu g'alati tuyulishi mumkin, oddiy odamlarga ayniqsa, o'zini brakonyerlar teskari ko'rinishi mumkin. O'zini yirtqichdek his qilgisi keladi-da u odamni. Balkim, balkim. Men bir qiziq narsa eshitganman, aynan ov masalasida fikr almashib qolganimizda. Aslan aytgan narsa aytib o'tgandi, ya'ni aynan ov bilan professional shug'ullanadiganlar yoki ovni hobby qilganlar tabiatni asrab qolinishi va uni ko'payishidan eng ko'p manfaatdor odamlar deb aytgan, ya'ni argument bo'yicha, ya'ni ularga prinsipial ravishda muhim va qiziq ularni asosiy hobby manbai rivojlanishi va ko'payishi. Ya'ni ular bor mavjudotni, ovlaydigan mavjudotni qirib ketishni xohlamaydi hech qachon. Ya'ni masalan siz aytgandek, bittasini otsa, u hissa qo'shadi, masalan 10 tasi yoki 7 tasi paydo bo'lishiga, ya'ni balki bevosita ravishda emas, bilvosita qanaqa pul orqali to'lov qilish orqali yoki boshqa narsa orqali, ya'ni oddiy odam o'ylaydiki dedi, u prosta qirib umuman qiziqish yoki boshqa narsa bildirmaydigan odam emas. U ya'ni tabiatni mavjudligidan u manfaatdor. Ha, bu ikkita narsa. Bir xillarda bo'ladiki, masalan, Qirg'izistonda aynan shu O'sh oblastiga moratorium qo'yib qo'ygan edi 24-yilgacha, bu yilgacha. Sizlarga umuman o ruxsati yo'q degan edi. I ularga o'ga dokumentni 6 ta odamga beryapti butun oblast ichida. Bu degani qolgan hamma brakonyer degani, chunki qog'ozini ololmaydi, ofitsialni o'chib ololmaydi. O'shaning uchun unaqa odamlarga ham empatiya yaratish kerak, chunki ular harakat qilsa ham, borib hamma etaplardan o'tsa ham shu hujjatini ola olmadi. Bu bitta narsa, o'shaning uchun brakonyer bo'lib qolishi mumkin. Ikkinchi yo'li brakonyerlar to'g'ri o'ylashi kerak emas, ular birinchi bo'lib tabiatni himoyasi ularga kerak, chunki keyinchalik ham ularni qiziqishi bor shu narsalarni borligiga. Ha, bu lekin bir turdagi brakonyerlarda, masalan, faqat pul uchun o'ldiradigan brakonyerlar bor-ku, masalan, sotish bilan shug'ullanadigan. Sotish bilan shug'ullanadigan, masalan, Afrikada haligi karkidonlarni, fillarni qirib tashlaydigan brakonyerlar faqat haligi ularni o'shani shoxin, nima deydi, beaving shoxi. Inglishchasi ivy yozmasam. Xullas, mana shu suyagini, fil suyagini sotadiganlar bor-ku. Ular adashmasam, masalan, tabiat bilan hech qanaqa ish yo'q, pul ishlash bilan band, shunaqa brakonyerlar turib bor-ku baribir. Tabiat bilan qiziqmaydiganlar. Shunaqalarni uchratganmisiz? Uchratganman. Ular bilan qanaqadir negativ muloqot bo'lganmi yoki ular bilan haligi neutral zona, neutral gaplashib harakat qilamiz, unaqa odamlar bilan gaplashayotganda ularga ochiq muloqot qilishga. Chunki har bitta odam tushunsa bo'ladi, nimaga unaqa harakat qilayotganligini. Ko'pincha bo'ladiki, ular bo'rini tishini, bo'rini suyagini, jungini ajratib-ajratib sotadi shaharga yoki xitoyliklarga. Ko'pincha u rayonda xitoyliklarga sotiladi. Xitoylilar chunki u yerdan dorilar, har xil narsalar qiladi u suyaklaridan yoki qanaqadir narsa qilib osadi, o'zini borib sotadi o'zini mamlakatiga. Keyin brakonyerlar bor, mana bu tekani bunaqasi bor-ku, shoxlari, Marco Polo'ni ham shoxlari bor-ku, eng uzuniga talashishadi. Bu oldin sovet davrida bor edi, eng uzun shu shohi kim ovlagan, bu narsaga даже prizlar ham berishardi. O'sha narsani nima deydi, nishonlashardi eng kattasini o'ldirganiga. Hozir bunaqa narsalar yo'q bo'lib ketyapti. Hozir bunaqa qora bozorlar ham juda kam O'rta Osiyoda, bunday o'ylab qarasa. To'g'ri bor, qorqoplanini targ'ovlasi bilan shug'ullanadiganlar juda kam. Hozir qiziqarli programmalar yaratgan kuchularni ishga solishga. Kuchularni aeroportga qo'yadi, kuchularni qor barslarini tukini hillashga o'rgatadi yoki suyaklarini hidini bilishga o'rgatadi. I hillab chiqayotganda biladi, bu yerda yovvoyi hayvonning mahsulotlari bor.
и кучуле, яна хайволе, бизге ярдам бериш мүмкүн. Анака ёлда. Аэропорт ёки чегерелерде. Бизде ҳам хабарлашып турат, яъни бочхонамызда ушлашады. Айнан ноқонуний равишда хайволарни овлаб кетган адамларни ҳар ҳафта деярли шу. Ама крокодилларни, бечараларни трубочкага солиб олиб кетиш ўтди. Адашмасам. Кичкини-кичкини крокодилларни трубочкага солиб қўйганди. Ўшнақа шу шунақа усул ёрдамида перевозка қилиш ўтди, ўшлаб қолишган ҳаммасини. Menimcha bunaqa yo'llar juda vahshiy. Umuman, yovvoyi hayvonlar bilan bo'lgan bizneslar ularni shunaqa yo'llar bilan o'zini nima deydi, territoriyasidan olib ketish bunga qo'shilmayman, shaxsiy qo'shilmayman. Bu narsalar borligiga prosta bu narsa borligini bilaman, o'shanchun menda bunaqa nima deydi, voy, bu juda yomon degan reaksiyalar bo'lmaydi, chunki bu menga oddiy holat bo'lib qolgan, bunaqa narsani eshitish. Mana shunaqa noqonuniy, masalan, shu bo'rlarni o'ldirish bilan shug'ullanayotgan, shu yomon turdagi brakonyer ko'rib qolsanglar, uni davlat qo'llariga topshirgani harakat qilasizlarmi yoki ilojisi yo'qmi yoki neytral qaraladimi ularga? Biza shu so'rovnomaga borganimizda bizani bitta odam mehmon qilgan uyda. Mehmon qilayotgan paytida biz shu xola bilan birga o'tirganmiz ayollar. Oramizda bitta местный bola bor edi. O'sha yonidagi qishloqli bola biz bilan ingliz tilini biladi, rus tilini biladi, o'shanchu so'rovnomalar bilan bemalol odamlar bilan gaplashardi, il til topishardi. O'shanchu odamlar unga bizdan ham ko'proq ma'lumot berardi. Biz u paytda choy ichib, xola bilan choy ichib o'tirgan paytimizda ovqatlanib, bo'lishib, har xil narsalarni uni akasimi kimdir bitta kishi kelib olib ketgan. O'zi bilan yur, biz aylanib kelamiz degan. O'sha aylanayotgan paytida bitta xonaga olib kirgan uni. Shkafini ochgan. Mana-mana hamma miltiqlarim. Mana men bu barsi o'tgan kuni otib keldim. U bilmagan biz himoya qilayotganimizni. Nimaga kelganimizni ham bilmagan. U uchun biz prosta so'rovnomaga kelganmiz. U bola nima qilishni bilmagan, nima deyishni bilmagan. Hozir u bilib qolsa nima deyman deb. Barsi o'ligini ham ko'rsatgan shunda. Terisini. Terisini. Keyin so'ragan, nimaga o'ldirdingiz deb. Nimaga otdingiz degan. Qo'yitgan, zakaz keldi degan. Zakaz kelgan, o'sha paytda bilganmiz qora bozor borligini, o'sha rayonni o'zidan chiqqa, bor bitta shu yerdan. Zakaz chiqdi degan, zakazchi kim degan? Bittasi shahardagi degan deputat. I yuborgan shaharga. Nech pulga sotas desa, nech pul deb o'ylaysizlar? 20 ming. O'ylashmayapsan. 20 ming? Mana shunaqa deb bo'lardim. Bor yo'g'i 1500 dollar. Shunaqangi ich oriydigan miqdor. 1500 dollarga uchun qor qoplonni o'ldirib. Bor yo'g'i u rayonda balkim 50 ta, balkim undan kam. 1.5 ming dollarga. Anaqa yuvordi dedingiz-ku? Terisi uyda turgan bo'lsa, nimasini yuborgan? Go'shtni yuborgan. Yo, yuboraman degan. A, yuboraman degan. Voy. Ujus 1.5 ming dollarga otib bergan bittasini. I bu qishloqdagi shu otgan odam shu pulni oladi oylikni ishiga. Qolgani 10 baravar, 5 baravar, 10 baravar oshadi. Nariyoy ketgandi. Ketganida, chet elga ketganidan keyin. Deputat qak sovg'a sifatida berayotgan bo'lsa, qimmatroq hisoblanadi. Shunaqa. Ujus. Bu men uchun eng achinarli, yuragim achiydigan kun edi. Shu ayniqsa pulini eshitib, qancha kamga sotilayotgani shu narsa. Shunaqa momentlar eksistensial inqirozga duch kelasizmi, masalan? Ну, мен базада ман кўзимни ячишни бошлади.
ba'zida o'z ishimdan masalan ma'no topishga qiynalib qolaman. Ba'zi paytlar bo'lib turadi va sizda bu masala qanaqa bo'ladi? Masalan, bu qanaqadir katta udar bo'lgandir siz uchun, menimcha aynan o'zingiz sohangizga keyin. Menimcha yaxshi kayfiyatda bo'lgansiz shu paytgacha, o'sha voqea yuz berguncha. Va qanaqa o'zga tamtalda bergansiz yoki qayta umidlantirgansiz? Yoki qiziqdi baribir, masalan, o'zingizga qanaqa qilib boshdan kelib olgansiz? Mana shuncha harakat qilyapmiz, 1,5 million dollarga qor qoplonlarni otib o'ldirib tashlashyapti. Qilayotgan ishimizdan foydasi tegadimi, tegmaydimi deb o'zingizga qanaqa qilib kelib olgansiz? Bunaqa ish qilayotgan odamlar miqdori juda kam, shuni aytib o'tmoqchi edim. Qilayotganlar bor, lekin juda-juda kam, juda-juda kam, ayniqsa O'rta Osiyoda. Ayniqsa barsi qor qoplonni o'ldirayotganlar juda kam. O'shanisi bu bitta misol edi. I o'sha paytda nima bo'lgan? Bizani mashinamizni orqasida 2 kun bitta mashina poylab yurganmiz ani. O'shanda sezganman, bu ishda ishlash xavfli bo'lishi mumkinligini. Ya'ni sizlar mana shu narsani bilib qolgan yildan keyin kuzatib yurishgan-a? Balkim. Biz shunaqa deb sezganmiz, chunki o'sha mashinani biz 2 qishloq naridamiz i orqamizda o'sha mashina yuribdi. Shuni narsani sezganmiz. Bu qiziqarli narsa, ma'lumot sizlarga aytmoqchi edim. Ikkinchisi, bu yegirlarni o'ziga ham xavf keltiradi. Masalan, brakonyerlarni o'zi ular strafogisi kelmaydi. Balkim yegirlarni ham yo'q qilgan harakat qilishadi. Yegirlarga ham naqa yaxshi qarashmaydi. Ko'plar xavf bir marta bitta yegir etgan. Unga qarab otishganligini. Bu 90-chi yillarda edi. Hozir uni qilishmasa kerak. Lekin shunaqa xavflar ham chiqib turadi, chunki odamlar har xil bo'ladi, niyati ham har xil bo'ladi. O'shaning uchun bitta O'rta Osiyo shunaqa yovvoyi yegirlarni otishadi desa ham noto'g'ri, ekstremalga ketadi, slishkam qorsa. Lekin bu narsalarga ham e'tibor berish kerak. Yana kulrang zona, qora oqmas. Biz yaxshi, ular yomon, ular yaxshi, biz yomon emas. Hammamiz bitta joyda yashayapmiz. Murakkab tizim. Juda murakkab tizim. Oxirgi savol, o'shani otgan odamni, demak, topshirib olganmisizlar? Nima qilyapsizlar? Yo'q. Anaqa nima deydi? Topshirsanglar o'zingizlarga xavf solgan bo'lardingiz shekilli. E'tibor ortiqcha. Ha, qilish. E'tibor, keyin biz xalqaro tashkilotni tashkilot orqali, u bizi o'zi xalqaro tashkilot orqali kelayotganimiz uchun hamma nima informatsiya kerak, nimaga sizlarga bu narsa kerak deb unaqa yaxshi qarashmayotganda bizaga. Shunda ham holat endi uncha zo'r bo'lmagan. Odamlarni chunki tushunishi boshqacha. Agar kelsa ko'plar o'ylaydi, boshqa tashkilotlar keladi, ularning niyati boshqacha bo'lishi mumkin. Biz niyatimizni bilishmagan-ku biz. Biz просто hayvonlarni bilish uchun bu yerda nima yashayapti, nima bo'yapti, sizlar qiziqishingizlar qatti, bilasizlarmi, qanaqa hayvonlar yashayotganini ko'rib turasizlarmi o'zi? Sizlarga masalan, qo'ylaringizga, mollaringizga qo'l soladimi yovvoyi hayvonlar? Yilida qancha marta yo'qotasizlar, masalan, bo'rilarga, bitta echkilarni? Ma'lum o'shaqa ma'lumot yig'ishga kelganmiz. Odamlar bunaqa narsalarga hali o'rganmagan. Bunaqa ma'lumotlar berishiga. Yaxshi ko'rishmaydi, ha. Yaxshi ko'rishmaydi. To'g'ri. Yana bitta narsa, har yili ko'p xonadonlarda hatto bitta hayvoni, qo'yi yoki echkisi, agar kattaroq, kichkinaroq bo'lsa, balki moliga ham qo'l soladi. Napadayz qiladi. Yovvoyi yirtqichlar kelib. Bu juda katta problema, juda katta. Konflikt. Konflikt. Bugungi podkastda men juda ham ko'p narsani bildim. Yovvoyi atrofimizdagi yovvoyi tabiat holati qanaqaligi haqida, qo'rqoqlarning holati haqida bu super podkast deb hisoblayman. Ya'ni o'ylaymanki, boshqa qora
qor qoplonlariga qaraydigan ekolog geograf odam, o'zbek tilida gapiradigan ekolog geograf odam top kelish imkoniyati bo'lmasdi. Ayol. Da, o'shanga katta qon rahmat kelganingiz uchun. Super podkast bo'ldi, super qiziq bo'ldi. Yana biz har doim mehmonlarimizni ham boshdan chaqiramiz. Tam masalan fizikli bo'lsa, bir marta kelib ketsa 6 oydan keyin yana chaqiramiz. Masalan, yangi ma'lumotlar paydo bo'ladi, yangi experience paydo bo'ladi, to'g'rimi? Sizda ayniqsa, masalan, tam 1 yildan keyin agarda mana shu yo'nalishda ketaversangiz yoki masalan film namoyish qilinsa, men o'ylaymanki, gaplashadigan narsalarimiz yana ko'payib ketadi. Keyingi safariga chaqirsak, kelasiz degan umiddamiz, vaqtingiz bo'ladi degan umiddamiz va keyingi safar yana ham ko'proq qanaqadir mana shunaqa qiziq hikoyalar yoki ma'lumotlarni bizga bera olasiz degan umiddamiz. Va oxirida men so'rab qolishim kerak bo'lgan narsa, bitta sayyohdan chiqib qolyapti. Bu podkastga chaqirilgan mehmonlar ko'pincha o'zgacha hayot tarzi egalari bo'ladi, ya'ni noodatiy, ommalashmagan kasb egalari yoki mediada ko'p ko'rsatilmaydigan va fikrlash jihatidan xuddi shunday bo'ladi. Shuning uchun o'zimni podkastni yozayotgan tanishlarim, umuman obunachilardan aytib turishadi. Masalan, shunaqa zo'r odamlarni chaqiryapsizlar. Uzr. Shunaqa zo'r odamlarni chaqiryapsizlar, lekin nega kitob so'ravading, kallavaram deb turishadi. Va shuning uchun beradigan savolim, sizni dunyoqarashingizni shakllantirishda rol o'ynagan kitoblarni tavsiya qilsangiz yoki aytib o'tsangiz yaxshi bo'lardi. Oldin rahmat yana bir marta taklif qilganingizga. Jon deb kelardim, chunki hozir juda ham ko'p o'zgarishlar menimcha bo'ladi kelajakda O'zbekistonning ichida qor qoplonlarni va boshqa yovvoyi hayvonlarni himoya qilish bo'yicha i bu jarayonni juda ham kutyapman. Tomosha qilishi chetdan, ichidan, odamlarning atrofidan i kinoyimiz chiqqanidan keyin xudo xolasa chiqsa betta ham ko'rsatish madida qiziqishim bor. Kitobga o'tsak, men zen budizmni yaxshi ko'raman. Zen budizm to'g'risida o'qishchi. Bir yozuvchi bor, Thich Nhat Hanh degan, Vietnamli kishi. 98-ga kirib vafot etdi o'tgan yili, 22-yil. Bu kishi uzoq yil yashab Vietnam urushidan keyin urush bo'layotgan paytida ichimizdagi tinchlikni tashqariga ichimizda birinchi tinchlik topishimiz kerak, tashqarimizda tinchlik topish uchun degan tinchlik aktivisti bo'lgan. O'shani kitoblari menga yoqadi, hamma kitoblari. Yana to'g'risini aytsam, menga magical realism degan janr bor. Bu realizm i sehrli realizm. Da, sehrli realizm degan janr bor. O'shanaqadagi kitoblar yoqadi. Bitta misol Isabel Allende The House of the Golden Dragon. Oltin ajdar uyi. Zo'r. Men bir narsa aytmoqchi edim va keyingi safar podkastga kelganingizda uncha gulni yaxshiroq ahvolga keltirib qo'ygan bo'lamiz va buning uchun o'zingizni so'ramoqchiman. Yangitda sezdim, qaradilarki, o'zim ham sezdim, gulga qaramaganimiz esimga tushdi. Ha, bitta qor qoplonni o'nchog'ini qo'yib qo'yamiz mashaq. Ta, gulni yaxshiroq holatga keltirib qo'yamiz keyingi safar podkastga kelganingiz. Zo'r, kayf, kattakon rahmat. Super podkast bo'ldi. Yana bir marta kutamiz. Rahmat.